Mayli bo'lmasa, siz avlidan xavotir olmang. Hammasini hal qilamiz. Faqat bolalarga yaxshi qarasangiz bo'ldi. Voy, sizni bolalaringiz alohida e'tiborga ega. O'zicha mana shunaqa sizga o'xshagan tushunadigan родительlar bilan ishlash baribir boshqacha-da. Mayli, Rahmat. rahmat. Xo'p. Siz menga keluvmidingiz? Ha, ha, assalomu alaykum. Kiring. Keling, xizmat. O'g'lim bog'cha yoshiga yetib qoldi. Shunga bog'chalarni aylanib ko'rib yurgandim. Sizni bog'changizni maqtashuvdi. Shuning uchun keldim. Bog'chaga kelsak, to'g'ri eshitibsiz. Bizani bog'chamiz rostdan ham boshqalardan ko'ra farqliroq. Hamma shart-sharoitlari bor. Keyin bizani bog'chaga hammani ham berishga qurbi yetmaydi. Bog'changizda nima imkoniyatlari bor o'zi? Imkoniyatga kelsak, har bir bolaga alohida e'tibor qaratiladi. 4 mahal ideal ovqatimiz bor. Kuzatuv kameralari qo'yilgan. Turli xil to'garaklar bor, rasm chizishlar bor, basseyn deysizmi? Bolalar zerikmaydi bizani bog'chada. Tarbiyachi odamni usti boshiga qaramasdan hurmat qilishlik, o'zidan kattani ko'rganda salom berishlik, tarbiyani o'rgatadigan nima bor sizlarni bog'changlarda? Mani farzandimga sizlarni bog'cha to'g'ri kelmas ekan. Sog' bo'ling.